Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Osiyo xalqaro universitetining jismoniy madaniyat kafedrasi o'qituvchisi Saidova Mahbuba Aybovna bo'laman. Yana sizlar bilan birgalikda jismoniy tarbiya darslarini qanday tashkil etish va 5 ta jismoniy sifatda qanday olib borish jarayonlarini birgalikda ko'ramiz. Biz bilamizki, aynan jismoniy tarbiya nazariyasi fanining mazmuni va asosiy tarkib bo'lmish sportga tegishli bo'lgan 5 ta sifat mavjuddir. Birinchisi kuch, egiluvchanlik, chaqqonlik, tezkorlik, chidamlilik. Xo'p, bizga bu sportda kerak bo'lgan 5 ta sifatni aynan qay tarzda rivojlantiramiz? Hozir sizlar bilan birgalikda bu jarayonlarni ko'rib chiqamiz. Marhamat, ketma-ketlikda kuzatib boring. Jismoniy tarbiya, ya'ni sportning eng asosiy tarkibiy qismlaridan bo'lmish sportchiga kerak bo'ladigan kuch. Ya'ni kuchni qanday o'stirish mumkin? Kuch degani o'zi nima? Kuch bu mushaklar yordamida tashqi qarshilikning yenga olish qobiliyati. Har doim kuch kelganda, ya'ni kuchni o'stirmoqchi bo'lganimizda bizni kilogrammlarda ishlashimizni talab etadi. Ya'ni muskullar, qo'l muskullari shakllana boshlaydi. Bu da takroriy mashq evazida bizni kuchni tanada o'stirib borishimiz mumkin bo'ladi. Jismoniy sifatlardan bu ikkinchi sifat bu egiluvchanlik. Egiluvchanlik nima? Yuqori amplitudada egilishni namoyon qilish, qayishqoqlikni namoyon qilishni olib borish jarayonida kuzatiladi. Egiluvchanlik qanday tartibda bo'ladi? Avvalambor qatqoma to'la-to'kis shaklda turib oladi va qo'llar yuqorida asta-sekinlik bilan orqaga tomon tashlash jarayoni kuzatiladi. Buda turish, tizzalar bukilgan holatda tursa, bu egiluvchanlikda xato jarayon hisoblanadi. Oyoqlar tekis holatda, ko'krak qafasi chiqarilgan va bosh pastki qatlamda qatlangan holatda bo'ladi. Mana bu holat bizda egiluvchanlikni namoyon etish uchun xizmat qiladi. Egiluvchanlikni o'stirish uchun biz qaysi mashqlarni olib borishimiz kerak? O'tiramiz shpagatni. Ya'ni quyidagi shakl mashqlarni birgalikda olib borishimiz kerak. Umumiy bel mashqlari yordam beradi. Biz yon tomondagi egiluvchanlik uchun o'zining maxsus upraženalarını bacarışımız gerek var. Bu yıllar davranı talep edilişi mümkün halde ki. O dünya harap etmemiz. Bu da ilgili uçanlık için, parasterçka için hızmat kıladırken carayon hisoblanadı. Cismani sıfatlardan biri, yana biri çakkonlik ve tezkorlikni terbiyeleriz. Biz sana da çakkonlik ve tezkorlikni aynen kay tarzı terbiyeleriz. Yani kıskan masofada yuguruş orkalı terbiyeleriz. Biri de çakkonlik kıskan masofada yugurganda kadamlar son iştopta olunsa, ikincisi ise belgilengen vakt misolda oluşumuz mümkün burada. Misol tarafası çakkonlik şekiller duruşun. Destek minimali marş yuguramız. Kaytarız. Yana kaytır. Gitarız. Gitarız, yuguramız. Orkadakiyle tutturuz. Mana bu holatlarda, mana bu jarayonda, ya'ni qisqa masofada yugurish orqali oddiygina harakatlar orqali chaqqonlik va tezkorlikni shakllantirishimiz mumkin bo'ladi. Jismoniy sifatlarni shakllantirishning bu yana bittasi bu chidamlilikni shakllantirish. Ya'ni organizmda biz chidamlilikni qay tarzda o'stiramiz? Chidamlilik bu uzoq masofada yugurishni talab etadi. Uzoq masofada yugurish jarayonida biz har doim yuqori startdan chiqishga harakat qilamiz. Ya'ni start holat qabul qilinadi va uzoq kilometrlar sotdi. 3 kilometr, 5 kilometr, 7 kilometr va undan da ortiq masofalarda yugurish orqali nima qilinadi? Chidamlilik shakllanib boriladi. Shu bilan birgalikda chidamlilikning shakllantirishning yana bir usuli ma'lum miqdorda siyosatda ugul saqlash. Uzoq albatta qo'l kuchlariga tayangan holatda, ya'ni gradslarda, 90 gradslarda saqlash. Bu ham chidamlilikni belgilab beruvchi. Yana bir boshqa sport turi misolda olmoqchi bo'lsak, chidamlilikni rivojlantirish maqsadida uzoq muddatda suvning tagida turish. Minutlar, sekundlar, daqiqada qancha muddatda chiday olishni belgilaydi. Bu da sekundlarda belgilab beriladi. Bularning barisi jismoniy sifatlarni o'z ichiga oladi.